Saudi Arabistoni terma jamoasi bilan o'yin. Saudiyaliklar oldingi musobaqada O'zbekiston terma jamoasiga to'g'anoq bo'lishgan edi. O'zbekiston o'shanda juda kuchli tarkib bilan borib turib, bemalol olimpiada ishtirokchisi bo'lishi mumkin joyda, pay u musobaqada yo'llanma berilardi, bunisi yo'llanma berilmaydi. Qaysidir ma'noda qasos olindi, revansh olindi. Saudiyaliklar bizning yo'limizni to'sib qolishgan edi. O'zlari ketishgan edi. Olimpiadaga. Biz esa qolib ketgandik. O'shanda juda kuchli edi. O'yinimiz ham boshqasi ham lekin shunday bo'lib qolgandi. Bu safar bu hech qanaqa yo'llanma bo'lmasa ham baribir Kapadze yigitlari borishdimi? Oxirigacha o'ynashlari kerakligini biz o'tgan chiqishimizda aytgandik. Va o'sha joydan ozgina taqdim etaman. Eslaymiz, Indoneziya terma jamoasi ustidan qozonilgan g'alabada nimalar degan edim Saudiya bilan o'yindan oldin. Raqib tomon 0-10 hisobda yutqazgan va bosh murabbiy o'yindan keyin biz zaharlandik deb bayonot bergan jamoa vakillari o'z-o'zidan borlarini berishadi. Borlarini berishadigan va umuman raqibni mensimaydigan va bu raqibga xohlagancha gol uramiz deb maydonga tushgan tomonlar o'rtasida bittasida o'sish, bittasida pasayish va shuning natijasida tenglashish kuzatiladi. Ana shu ikkita uchrashuvda ham tenglash bo'ldi. Birinchi uchrashuvda o'zi ikkita bo'ldi, Gonkong bilan Afg'oniston hamda Shri Lanka o'ynamaganligi uchun. Gonkong bilan birinchi uchrashuvda 1-0 hisobida yutdik, qiyinchilik bilan. Lekin keyingisida ham bor-ku, menimcha terma jamoa futbolchilari aytishganda, bunisi tasodif bo'lib qoldi. Va endi narigi jamoa borini bermaydi deyishdi. Birinchi bo'limdan so'ng 0-1 hisobda yutqazib turgan edik. Oxirida 2-1 qilib oldi. Va chiqyapti-da O'zbekiston terma jamoasi. Bunday qarayapti, raqib Indoneziya. Endi Indoneziya ming misolchi qaysidir avlodi chiqib qolgan bo'lmasin, bizning terma jamoamiz qaysi yosh bo'lishidan qat'iy nazar borini berib o'ynaydigan darajaga tusholmaydi. To'g'ri, aytingiz, bu play-off, hech qanaqa bahona ketmaydi. Bu bosqichda raqiblarni minsish kerak, raqiblarga e'tibor qaratish kerak, barcha raqibga birdek qilib. Unaqa bo'lmaydi, iloji yo'q. Misol Saudiya Arabistoni bilan mutlaqo boshqacha futbol bo'ladi. Yaponiya terma jamoasi tushib qolsin edi chorakda. Mutlaqo boshqacha e'tibor bilan o'yin bo'lardi. Shu boisdan ham 95-chi daqiqada qo'shib berilgan bo'limlarda 95-chi daqiqada kiritilgan gol shaxsan meni ajablantirmadi. Ba'zilar endi xavotirlanyapti-da Saudiya bilan boshlab. Yo'q, Saudiyani nomi aytib turibdi. Baribir O'zbekiston terma jamoasi borini berib o'ynaydigan yurt. Saudiyaga qarshi terma jamoamiz Gonkong hamda Indoneziya bilan bo'lgan o'yinni qilmaydi. Hech bo'lmasa munosabat boshqacharoq bo'ladi. Ha, O'zbekiston yoshlari olimpiyachilari haqiqiy munosabatni bildirishdi. Ya'ni har bir epizodda, har bir vaziyatda golga yoki goldan keyin qanday munosabat qilish kerak bo'lsa, shuni qilishdi. Dastlabki daqiqalarda teng kurash ko'rdik va biz Saudiya Arabistoni futbolchilarining haddan tashqari to'pga harisligidan, to'p nazoratini o'ziga olmoqchiligidan darhol ikkinchi jamoaga aylanib turib, qarshi hujumlarga tayanib o'ynadik. Va ana shu qarshi hujumlardan biri gol bilan yakunlandi. Ajoyib gol Mirsaidovning raqib darvozasini ishg'ol etganini ko'rdik. Qarsillatib o'zi ham to'sin bilan aralashtirib gol urdi. Juda chiroyli chiqdi. Keyin 100% endi bizning asosiy qurolimiz qarshi hujumga aylandi. Va Vladimir Nazarov, O'zbek Edersoni desak ham bo'ladi, u oyoq bilan o'ynash bo'yicha menimcha kuchli uchlikda. Bilmadim, undan ham yaxshi darvozabonlar bo'lishi mumkin, kattalarni hisobga olib aytayapman, lekin Nazarovning aynan oyoq bilan yaxshi o'ynashi, Ne'matov ham yaxshi o'ynaydi. Bu mamlakatimizda ko'payib borayotgan darvozabonlar sirasidan, lekin Nazarov boshlagan edi. O'sha Olimpikda Pro Ligada o'ynab yurganda bu jihati bilan ajralib turgan. Liniyada zo'r turmasdi. Buni ko'p aytganman. Timur Kapadzedan futbol plyusda so'raganmiz ham, oyoqda yaxshi o'ynashini e'tirof etgan, keyinchalik liniyani to'g'irlab oladi degan, liniyani ham to'g'irlab olayotganini ko'ryapmiz. Seyflar qilyapti, qutqaryapti va hattoki assist bo'lyapti. Vaqtida aniq uzatmasi borligi uchun Odilovni deyarli darvozabon bilan birga bir chiqarib yubordi. Endi u yerda saudiyalik futbolchi ham xatoga yo'l qo'ydi. Ofsayd yo'q edi. Ming futbolchimiz oldinda bo'lsa ham uzatma amalga oshirayotgan paytda, chunki markazdan o'tmagan edi. Va qo'pol xatolarni natijasida Odilov futbol maktablariga qo'llanma sifatida yuboriladigan harakatlarni amalga oshirdi. Darvozabon chiroyli suratda aldab o'tdi, yiqilmadi. Ilinmadi, qizil kartochka olardi agar yiqilganda raqibi. Darvozabon qizil kartochka olardi, lekin u qizil kartochkadan ko'ra gol ma'qul edi. 2-0 hisobda oldinga chiqib olishimiz ma'qul edi.
va bo'sh qolgan darvozani uzoqdan aniq nishonga oldi. O'zi ham ortdagi tepdi, qoyil qolish kerak. 2-0 komfort hisob bilan chiqib ketdik. Ana shu munosabat o'z so'zini aytdi. Lekin saudiyaliklar baribir ularda ham munosabat bor, ular ham bilishadi nima qilish kerakligini. Darvozamiz oldida 45-chi daqiqadan boshlab shturmlar boshlab ketishdi. Keyin havodan uzatma amalga oshirilayotgan paytda men televizor ko'rib o'tirganimda gapirib yubordim. Shu gol bilan tugaydi-yo dedim. Endi xavotir shunaqa edi. Hali haus vujudga kelgan paytda futbolchilar o'zlarining pozitsiyalarini yo'qotishadi, bir-birlariga xalaqit berib yuborishadi. Shuning oqibatida Alibek Davronov ham, boshqa futbolchi ham bir-birlariga urilib bir narsalar bo'lib turib, oxiri yaqin masofadan raqib futbolchisi gol urdi. 2-1. Shundan keyin Saudiya o'yinni kuchaytirishi taxmin qilindi. Dilshod To'xtabekov tomonidan sharhlovchi men qo'shildim. Ha, Saudiya qo'shishiga ishondim, lekin biznikilar mana shu paytda eng kulminatsion nuqtada o'yinni suratini sal bo'lsa ham tempini tushirish kerak bo'lgan pallada nima qilisharkin deganimda juda ko'p qarshi hujumlarga o'tishni boshlashdi va bu qarshi hujumlar markazdagi pressinglar natijasida bo'ldi. Ya'ni biz himoyadan olib qo'yib qarshi hujumlar emas, ya'ni markazroqda to'pni olib qo'yib va tayanch yarim himoyachilarimizning haddan tashqari jonlarini berib o'ynashlari oqibatida biz vaziyatlarga ega bo'ldik. Saudiyaliklar ikkilanishdi. Juda katta temp bilan, katta bosim bilan oldinga chiqib ketishdan ham xavotir olishdi. Chunki qarshi hujumlar bo'laverdi, boshqa bo'ldi. Bu esa o'yinning o'sha tempini tushirib berdi. Ya'ni boyagi munosabat, dastlabki daqiqalardagi tenglik, keyin qarshi hujumda gol urganimizdan keyin bu turli qarshi hujumga tayanib ikkinchi golni urishimiz, gol o'tkazib yuborganimizdan keyingi raqibning kayfiyatini kuchaytirmasdik. Mana shu masalada Timur Kapadze yigitlari bugun a'lo bahona olib berishdi. Chunki futbolni mana shunaqa bo'lib-bo'lib gapiradigan bo'lsak, bo'lib-bo'lib tahlil qiladigan bo'lsak, mana shu daqiqada nima qilish kerak edi, o'shani qildimi, qildi. Demak, bunga 5 qo'yamiz, bunga 5 qo'yamiz va chorak bahosini ham 5 ga chiqaramiz bo'ldi. Haqli g'alaba, matonatli g'alaba, juda ko'p jarohatlar ham bo'ldi va oxirida uchrashuv bosh hakamiga ham respekt bildirishimiz kerakki, penalti olaman degan futbolchini ikkita sariq kartochka ko'rsatib chiqarib yuborganligi zo'r voqea. Men qo'rqib ketdim o'sha paytda. 90-chi daqiqada yoqmayapti. Juda yo'q, futbolchimiz juda zo'r turgan ekan va baqirib yiqilganligi uchun hakam buni simulyatsiya, mug'ombirlik deb baholadi. Xullas, 2-1 hisobida g'alaba qozondik. 7 daqiqa qo'shib berilganda ham to'g'ri munosabatda bo'ldik. Va endi men videoni yuklayotgan paytim balkim shunga borib qolar, lekin yozayotgan paytim hali 2dan 11 minut o'tgan. Shu boisdan yo Xitoy yo Janubiy Koreya, farqi yo'q, qaysi biri kuchli bo'lsa, marhamat O'zbekiston terma jamoasiga qarshi chiqsin. Biz ulardan qo'rqmaymiz, chunki Timur Kapadze yigitlarda har bir raqibga nisbatan munosabat shakllangan. Endi Indoneziya, Gonkong emas, bu tomonlarda Saudiyalar, Janubiy Koreyalar, Yaponiyalar bo'lishini biladi. Kapadze va yigitlari bilishadi. Tabrik. Ajoyib g'alaba. Baribir hali futbol, jamoaviy o'yin va ko'pchilikni o'ziga e'tibor qaratayapti. Yarim final uchrashuvi 4-oktyabr kuni bo'lib o'tadi.